Assalomu alaykum. Bilim olishda hormay tolmay mehnat qilayotgan hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan uchrashib turganimdan yana xursandman. Bugungi mavzuyimiz tilimizning nutq usubiyati yoxud uslubshunoslik haqida. Adabiy tilning ma'lum bir ijtimoiy sohalarda qo'llanilishi nutq usublari deb ataladi. Hozirgi kunda tilimizda 5 ta nutq usubi mavjuddir. Ular: so'zlashuv uslubi, publitsistika uslubi, badiiy uslub, rasmiy uslub va ilmiy uslubdir. Bulardan so'zlashuv uslubi faqatgina og'zaki ko'rinishga ega bo'lib, qolganlari ham og'zaki, ham yozma ko'rinishga egadir. Misol uchun, ilmiy uslubda ilmiy maqolaning o'zi yozma ko'rinishga misol bo'la olsa, ilmiy murojaatnomaning o'zi esa og'zaki ko'rinishga mansubdir. Shu jihatdan tilimizdagi mavjud so'zlar ikki xil turga ajraladi. Bular uslubiy xoslangan so'zlar, uslubiy betaraf so'zlar. Uslubiy xoslangan so'zlar ma'lum bir nutq usubi doirasidagina ishlatiladi. Misol uchun, dudoq, nigin, qaroq, nigoh tashlamoq kabi so'zlar faqatgina ma'lum bir uslubda ishlatilsa, xususan gapirmoq, so'zlamoq, kelmoq, bormoq kabi so'zlar esa og'zaki uslubda yoxud bo'lmasam, deyarli hamma vakillar ishlatadigan ko'rinishga misoldir. Shuning uchun bu kabi so'zlar uslubiy betaraf so'zlar deb ataladi. Demak, birinchi uslubimiz bu so'zlashuv uslubidir. So'zlashuv uslubi bu ko'cha-ko'yda, oddiy hayotda erkin muloqotning shakli bo'lib, uning ham ikki ko'rinishi mavjuddir. Ulardan birinchisi adabiy so'zlashuv uslubi, ikkinchisi esa erkin muloqot shaklidir. Adabiy so'zlashuv uslubida biz adabiy tilning deyarli barcha me'yorlariga amal qilamiz. Xususan, televideniya va radio sohasi aynan shularga misoldir. Ikkinchisi bo'lmish oddiy so'zlashuv uslubida biz erkin muloqot shakliga amal qilamiz. Unda biz so'zlarni deyarli dialog shaklida ishlatib, suhbat asosida to'ldirilmagan joylarni turli mimikalar va imo-ishoralardan to'ldirishimiz mumkin. So'zlashuv uslubida deyarli ko'cha-ko'yda va oddiy hayotda ishlatiladigan nutq uslubidir. Ikkinchi uslubimiz bu publitsistika uslubidir. Publitsistika uslubi o'zi lotincha tildan olingan bo'lib, xalq yoki omma degan ma'noni bildiradi. Publitsistika uslubida biz asosan ikki turga bo'lib o'rganamiz. Ulardan birinchisi bu yozma, ikkinchisi esa og'zakidir. Publitsistika uslubining asosiy vazifasi yoxud belgisi nimalardan iborat? Bunda biz asosan axborot yetkazish va uning xalq ommasiga bo'lgan ta'sirini kuzatish bilan ko'rishimiz mumkin. Misol uchun, yozma publitsistika uslubiga biz maqolalarni, pamflet yoxud bo'lmasa murojaatnomalarni kiritsak, og'zaki turiga esa asosan televideniya, radio yoxud bo'lmasa yana boshqa ko'rinishlarni misol qilib ayta olamiz. Keyingi uchinchi uslubimiz bu badiiy uslubdir. Badiiy uslub asosan badiiy adabiyotlarning tili bo'lib, unda ko'proq biz axborot yetkazish va hissiy ta'sir, ya'ni ekspressiv vazifani ham ko'rishimiz mumkin. Badiiy adabiyotlarning tili o'ziga xos maqollar, matallar, turli xil bezaklar, o'xshatishlar bilan to'ldiriladi va u asosan o'quvchiga hissiy ta'siriy vazifani yuklaydi. Badiiy uslubning o'ziga xosligi yana nimada? Deyarli badiiy adabiyotlarning hammasi badiiy uslubga misol bo'la oladi. Keyingi uslubimiz bu rasmiy uslubdir. Rasmiy uslub asosan hujjatlarni tili desak ham bo'ladi va uning o'zi ichida ikki turga ajraladi. Birinchisi rasmiy idoraviy uslub, ikkinchisi esa sof hujjatlar tilidir. Asosan rasmiy idoraviy uslubda biz ariza, tushuntirish xati yoxud turli xil hujjatlar bilan ishlasak, ikkinchisida esa asosan farmoyishlar, qonunlar yoxud farmonlar bilan ish yuritamiz. Rasmiy uslubning o'ziga xosligi nimada? Rasmiy uslub har qanday obrazlilikdan xoli bo'ladi va unda asosan hujjatlar bitta qat'iy amaliy me'yorga amal qiladi. Xususan, ular bir xil qolipda bo'lib, gaplar asosan kesimlari uchinchi shaxs buyruq maylida ifodalanadi. Misol uchun, buyurilsin, bajarilsin kabi gaplar asosan mana shu uslubga xosdir. Rasmiy uslubda asosan hujjatlar bilan ishlanadi va unda ko'proq gaplarning kesimlari ba'zan gap boshida ham kelishi mumkin. Rasmiy uslubning o'ziga xosligi aynan mana shu belgilarda namoyon bo'ladi. Va eng oxirgi uslubimiz bu ilmiy uslubdir. Ilmiy uslub
uslub asosan ilmiy jarayonda yoxud ilmiy faoliyatda bo'lgan til birliklarini o'rganish uchun maxsus mo'ljallangandir. Ilmiy uslubning o'zi ham o'z ichida ikkiga bo'linadi. Misol uchun bu sof ilmiy uslub va ilmiy ommabop uslubdir. Sof ilmiy uslubda biz asosan bir fan sohasiga tegishli bo'lgan ilmiy ishlarni kiritishimiz mumkin. Ularda asosan ilmiy atamalar va terminlar juda ko'p ishlatiladi va ularni asosan o'sha fan sohasining vakillarigina tushuna oladi. Keyingisi bu ilmiy ommabop uslubdir. Ilmiy ommabop uslubda ma'lum fan sohasidagi ishlar keng xalq ommasiga yetkazish uchun mo'ljallangan bo'ladi va unda ko'pgina atamalar ko'pchilikka tushunarli bo'lishi uchun albatta izohlanib ketiladi. Ilmiy uslubning o'ziga xosligi unda ilmiy maqolalar, ilmiy risolalar, monografiyalar yoxud bo'lmasam ilmiy darsliklar, o'quv uslubiy darsliklarni ham kirita olishimiz mumkin. Uning o'ziga xosligi u ma'lum bir fan sohasiga tegishli bo'lgan atamalar bilan ish yurita oladi. Xullas, biz xulosa qiladigan bo'lsak, aziz o'quvchim, mana bu nutq uslublari tilimizning o'ziga xos bo'lgan ko'rinishlaridir va ular tilimizni yanada boyitishga xizmat qiladi. Keyingi darslarda uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling.